quyidagi xizmatlarni faqatgina tajribasi bor ustalarga murojaat qilinglar. Tajribasi yo'q ustaga murojaat qilib o'tirmang. Shumizatsiya, to'liq shumizatsiya olib qo'yganmiz. Ko'rsir bo'ladi. Polni chochiladi. Tarpetga 3 ta sloy bo'ladi. Eshiklar avtokarpet bo'ladi. Xo'p, cho'nchaklari. Undan tashqari 4 ta sloy eshik bo'ladi. Tuxum rishotkali, ya'ni akustikali bo'ladi. Polni 2 ta sloy bo'ladi. Lyuki bor joylari bitta sloy bo'ladi. Xo'p, undan tashqari eshik ichidagi arkalar, har bitta arkalar qilinadi. Arkalar ham xuddi shunaqa qilib ishlab chiqariladi. 2 ta sloydan bo'ladi. Men sizga ko'rsatib beraman. Bunaqa xizmatlarni faqatgina tajribali mutaxassislarga qilib olinglar. Xo'p, kichkina mashinalar 3 million 900 dan boshlanadi. Bu ham xuddi shunaqa bo'ladi. Katta mashinalarni ham qilish imkoniyatiga egamiz. Elektromobillarni juda sekin-sekin dovurlari kelyapti. Salon ichki funksiyasi 600 ming so'mdan boshlanadi. Mana ko'rsir bilan bu mashina ham ikkita talasa ham elektromobil. Salon ichki funksiyasiga sidenalar yechilgan holatda tozalanadi. Shu salon ichki funksiyasi 600 ming so'm bo'ladi. Xizmatlar bo'yicha bemalol murojaat qilavering. Kafolatini beramiz har bitta